Salam dostlar, Kajiru Sports kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video mazurumuz dostlar, köpçilik komentarlarda soruştu. Şu banka ikir, yani Özbekçe'ye baldır olsa gerek, şu baldır müşakları işleştiği kursatın 3 ara ötü de deyilgen. Bugün uşana bir acayip bir programmanı, cüda sadda ve acayip efektif bir programma tayarladım da. O'sha programmani bugungi videoda ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar, imkon qadar tushunarli qilib. Xo'sh, buning uchun ko'p narsa talab qilinmaydi. Bironta stulmi yoki hovlida oyog'ingizni sal balantroq qo'yish mumkin bo'lgan joyga oyog'ingizni uchlar bilan qo'ya olasiz. Hozir men birdan o'zim qo'yib ko'rsataman do'stlar, tushunarli bo'lgan bo'lsa. Agar imkon bo'lsa, birinchi kun bo'lsa yuk shartnomasi chiqanda, birinchi kun, ikkinchi kunlar oyog'ingizga ishlatgan bo'lsangiz, agar keyinchaliklar bu mashqni kuchaytirmoqchi bo'lsangiz, ryukzaklarga mashqni bajarayotganda sumkalarda ilib olib turib, sumkalarga yuk ilib turib bajarsangiz ham bo'ladi. Mashq umuman mashq qanday bajariladi? Hozir ko'rsataman do'stlar. Xo'sh, mana ko'rinyapti deb o'ylayman do'stlar, oyoqlarni shu holatda o'zlaringizga qulay qilib yiqilmaydigan qilib stulni joylashtirib olasizlar. Oyoqlarni tovonlar pastga tushadigan darajada joylashsin oyoqlar. Xo'sh, mana birinchi mashqimiz va tovonlarni bir-biriga yaqinlashtiramizda oyoq uchini bir-biridan uzoqlashtiramiz. Ko'rinyapti deb o'ylayman do'stlar. Xo'sh, qanday bajariladi mashq? Bunda hech qanaqa yuk qo'ymaysiz. Birinchi urinishlarda yoki endi qilayotgan bo'lsangiz, mashqlar endi boshlayotgan bo'lsangiz, deyarli yuk shart emas. Xo'sh, ko'p kishi mana bunday bajaradi. Bunaqa tez bajarsa foydasi bo'lmaydi do'stlar, shuning uchun mana birinchi mashqimiz qanday bajariladi. Bitta ko'tariladi, ozroq 1 sekund 2 sekund ushlab turiladi, sekin tushiladi. Bitta ko'tariladi, sekin tushiladi. Bitta ko'tariladi, sekin tushiladi. Bitta ko'tarib, sekin tushiramiz. Bu mashqda nimaga tovonlar birlashtirilgan, oyoq uchlari bir-biridan uzoqlashtirilgan. Bunda bankani ichki qismiga ishlanadi do'stlar. Bankani ichki qismida va rasmda ko'rib turganingizdek, banka ichki qismiga ishlab beradi. Xo'sh, bu mashqda esa 3 4 podxod, 5 podxod yo'q, 5 podxod ko'plik qiladi, chunki 4 podxoddan 10 12 ta 20 ta 20 tadan bajarsangiz ham bo'ladi, 5 podxod yo 4 podxoddan. Xo'sh, keyingi mashqimiz qanday bo'ladi? Keyingi mashqimiz esa naparot oyoq uchlari birlashtirilgan bo'ladi. Oyoq uchi birlashtirilgan, tovonlar esa bir-biridan uzoqda bo'ladi. Xo'sh, bunda ham xuddi shu o'zi texnikada bajariladi. Shuni ko'tariladi, sekin tushiladi. Bitta ko'tariladi, sekin tushiladi. Manaqa qilib bajarganingizda hech qanday foyda yo'q do'stlar. Balki og'rib qolar bankalar, lekin foyda kam bo'ladi do'stlar. Ko'tarasiz, sekin tushasiz. Ko'tarilgan payt sekund ushlab turasiz. Bitta ko'tarasiz, sekund ushlab turiladi. Sekin tushiriladi. Shu holatda 15-20 tadan 4 podxod, 5 podxod bajarasiz bu mashqni ham. Bu ikkinchi mashqimiz bo'ladi do'stlar. Keyin esa, bundan keyin esa oyoqlarni tekis holda shu holatda ushlaysiz. Ko'rinyapti deb o'ylayman do'stlar. Buni ham xuddi shu texnikada ko'tarasiz, sekin tushirasiz. Ko'tarasiz, sekin tushirasiz. Uje bankalarda og'riq paydo bo'ldi. Kam bajaryapman, lekin to'g'ri bajarayotganim uchun bankalarda uje effekt sezilyapti. Keyinchalik yuk bo'yinlaringizga yoki ryukzakka yuk osib bajarsiz yoki do'stingiz bo'lsa, do'stingizni yelkaga o'tirgizib shu holatda bankalarga bajarsiz ham bo'laveradi mashq. Aslida do'stlar, bu mashq do'stlar ikirga ishlanadigan mashqlar eng oxirida bu qo'shimcha mushaklar ishlash kerak bo'lsa, qo'shimcha oxirida vaqtingiz qolsa qo'shib ishlanadigan mashq do'stlar. Vaqt qolsa emas, vabshida ishlash kerak, obijasini ishlash kerak do'stlar. Yoki oyoqqa ishlaganingizda barcha oyoq mushaklariga ishlab kelayotganingizda tepadan oxirida ikkita mashq qo'shib bajariladi yoki bitta ikkita mashq qo'shib bajariladi. Nimaga oyoqqa ishlaganda bitta ikkita mashq qo'shib bajariladi? Chunki общий oyoq ishlab kelayotganingizda ikirlar ham qo'shilib ishlaydi. Shuning uchun oxirida kuchini o'ldirib qo'yish uchun bitta ikkita mashq qo'shib qilinadi. Agar siz boshqa mushaklarga ishlab oxirida vaqtingiz qolib ikirga ishlamoqchi bo'lsangiz, mana shu 3 ta podxod
Ya 3 tane maşıkta 4 patkottan 20 tane başarısız normal efekt oladı dostlar. Hoş bugün bana şu ilk maşıkımda sorgan için kurs atışka hareket kıldım. Çünarlı bugün bu dostlar. Albatta videoya like basıp koştu unutmayalar. Yana kamçilikler bolsa, yana kandaydır müşaklarga maşık gerek bolsa 3 ara otuzda komentarlarda yazıp kaldırasılar. Savollar bolsa hem kaldırasılar. Cevap verişke hareket kılamam dostlar. Hoş bulmasa kimi videolarda görüşkünce hayır soğuk aman bolin sizlerden her doyum gidek Ahmet Aliyev kodur buldu. Hayır.